Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Sog'-omon ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Doimo sog'-salomat ko'rishaylik. Xonadonlaringda tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Ana bugun ana bu panchomizni eng oxirgi qismini to'qilishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Avvalgi darslarimizda bularning qo'shilishini ko'rib chiqqan edik. Birgalikda qo'shib olgan edik. Endi oxirgi qismi mana bunday katta katta nakitli ustunchalarni to'qib olamiz. Bu katta katta nakitli ustunchalarimiz popuklarimizni mustahkamlashligi uchun ularni to'qib olamiz. Zanjir eng uchiga bitta nakitlik ustuncha, ikkita zanjir qilib, yana o'sha joyga bitta nakitlik ustuncha, bitta zanjir yonidagiga, zanjir keyingi arkamizga, zanjir keyingisiga. Shu tarzda har bitta arkamizga bittadan o'rtasida zanjirlik nakitlik ustunchalar to'qib olamiz. Oxirgacha to'qib boraman. Mana oxirgacha to'qib oldik. Endi ipimizni uzib olamiz. Mana oxiriga olib kelib to'qib oldik. Endi namdi popukchalar. Popukchalarni mustahkamlab chiqamiz. Uning uchun mana ikki xil ip oldim man. Kulrang bilan qorani qo'shib oldim. 1 metr olib, 1 metrni o'rtasidan buklab, yana bitta buklab, to'rga buklab turib, mana bu yerdan qirqib olamizda popukchalar hosil qilib olamiz. Mana bunday popukchalar hosil qilib olamiz. Bundan endi ikkita kulrang, bitta qorani olib turib, o'rtasidan taxlab, ana bu nakitlik ustunchalarimizdan o'tkazib olamiz. Orasini ochib olib, buni o'rtasidan o'tkazib olamiz. Mahkam mustahkamlab qo'yamiz. Yana ovalamiz. O'rtasini taxlab olamiz, teng qilib. Yana mana shu joyiga tortib olamiz. O'sha arkamizni ichiga siyrakroq qilmoqchi bo'lsalaring, har bitta arkaga bittadan qilishlaring mumkin. Men qalinroq, bunday qalinroq bo'lishini xohladim. Shuning uchun har bitta arkaga ikkitadan mustahkamladim. Ikkita kulrang, bitta qorani olib, teng taxlab turib, arkamizni ichiga tortib olamiz. Mana buni o'rtasini ochib turib, buni o'tkazib olamiz. Yana olamiz. Shu tarzda yana mana shu arkani ichiga tortib olamiz. Uni o'rtasini ochib turib, orqa tomondan tortib olamiz.
bitta kulrang, bitta qora. Yana arkani ichiga kirgizib olamiz. Buni tortib olamiz. Qorasini ochib turib qo'limiz bilan orqadagi taxlangan joyimizni ichiga kirgizib tortib olamiz. Teng taxlab olamiz. Mana diqqat qilinglar. Ichidan o'tkazamiz. Ipimizni tortib olib, mana bu taxlangan ipimizni buni ichidan o'tkazamiz. Shu tarzda aylantirib chiqamiz. Ko'rinishi, mana bu tomonni ko'rsatsam, ko'rinishi mana bunday bo'ladi. Issiq, rosayam qalin, issiq bo'ldi. Agar sizlarga bu ranglar uncha yoqmayap turgan bo'lsa, ranglarni bir xil qilib to'qsalaring juda ham chiroyli chiqadi. Yana ham xohishlaring mana bu popuklarni ham uzunroq qilishlaring mumkin. Uzun popuklar yana ham chiroyli chiqadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqqan bo'lsa xursandman. Mana shu rangda bo'ldi. Panchum issiqqina. Yana kanalimizda uchrashgungacha, yanagi darsimizda uchrashgungacha xayr, doimo sog' salomat bo'linglar.